100 yildan keyin uzoq 2125-yilda bizni hech birimiz bu dunyoda bo'lmaymiz. Bizni bilgan va sevgan insonlar ham biz bilan birga ketgan bo'ladi. Biz shunchalik ehtiyotkorlik bilan qurgan uylarimizda begona odamlar yashaydi. Butun hayotimiz davomida mehnat qilib yig'gan mol-mulkimiz bizdan keyin kelgan avlodlarga yoki notanish odamlarga o'tadi. Ehtimol bizning nabiralarimiz yoki chevarlarimiz ham kim bo'lganimizni eslashmaydi. Axir kim o'zining katta bobosining yuzi yoki ismini eslay oladi? Biz ketganimizdan so'ng bir necha yil o'tib, do'stlarimiz va yaqinlarimiz ham biz haqimizda unutishadi. Yana bir necha 10 yillardan keyin esa suratlarimiz yo'q qoladi. Hikoyalarimiz o'chadi. Biz qilgan har bir ish, harakat, umuman hammasi xotiralardan o'chirilib ketadi. Va oxir-oqibat bizni bilgan eng so'nggi inson ham bu dunyoni tark etganda biz hech qanday iz qoldirmagan bo'lamiz. Shunday ekan, nega biz umrimizni befoyda narsalar ortidan quvish bilan o'tkazamiz? Nega biz oxir-oqibat ahamiyatsiz bo'lib qoladigan boylik, martaba, obro' uchun bunchalik harakat qilamiz? Aslida haqiqatan ham muhim bo'lgan narsa bu yaqinlarimiz bilan birga o'tkazgan samimiy damlar, birgalikdagi sayrlar, iliq quchoqlar, sevimli insonlarimizga aytgan yaxshi gaplarimiz, qilgan amallarimiz va savob ishlarimiz. Chunki biz bu dunyoni tark etganimizdan keyin ham ular bizga hamroh bo'ladi. Mol-mulk bizni tark etadi, lekin qilgan yaxshiliklarimiz abadiy qoladi.